Boya mana Farruh ham aytdi. Nech pul beraman deding? 90 ming. Olib beraman aka dedi. Menga naqd kerak emas dedim. To'g'risi, uzr so'k o'tganim uchun shuncha odam. Menga umuman harom narsa kerak emas dedim. Sen nima o'zingcha ikkita bo'y yutib, mana bu yerda haromni hammaga anaqa qilib yuribsanmi? Ertaga ichida mana shu necha mingta odam kuzatyapti seni. O'zing aytib yuribsan. Men senga aytdim, "O, haromni qilmagin" desam nima deding? Men bitta senga emas, mana tepalik ukalarimga ham aytdim. Zalga, vitaminizatsiyaga, kiyim-kechagimga, mashinam kirdida qayerdan pul olay aka? Kimni kissasini kovlay? Otam pensioner, otam bilan onamdimi? Yo nimadir qilaymi aka? Hamma qarzlarim bo'lsa, ikkita bankdan kreditim bo'lsa, bitta mashina, bittasi yeb qo'ygan ishlarimni to'lab yurgan bo'lsam, aka, qayerdan nima yuruvding? Ko'tarmaginingni oldim. Qandoq qildim? Qilaydim, taksichilik qilaydim aka. Qil o'sha ishingni. O'sha halol. Qil o'sha ishingni.